Mana shu narsa Sharxonga kerak edi, yetmayapti turuvdi. Endi доставка chaqirish uchun telefon qilib, qiynalib, tushuntirib o'tirmaysiz. Shundoqqina Telegramga kirib, Tezits boti orqali Shahrixondagi xohlagan kafe yoki fast foodlardan taomlarni buyurtma bersangiz bo'ladi. Eng qizig'i, agar sizni buyurtmangiz 100 ming so'm yoki undan ko'proq bo'ladigan bo'lsa, sizga 1 litrli milliy kola sovg'a sifatida beriladi. Undan tashqari, Tezits ilovasidan buyurtma berib, siz har bir kafelarni maxsus chegirmalarini qo'lga kiritsangiz bo'ladi. Masalan, shaurma kafesidan ikkita twister buyurtma bersangiz, ya'ni tovuqli lavash, uchinchisi sovg'a sifatida beriladi. Qolaversa, aynan shu aksiya orqali 100 ming so'mdan oshiqroq buyurtma bersangiz, qo'shimchasiga kola ham olasiz. Shunga o'xshagan yoqimli aksiyalar sizlarni oldinda kutib turibdi. Ularni o'tkazib yubormaslik uchun esa hoziroq Tez Eats ilovasini Telegramdan topamiz va buyurtma berishni boshlaymiz.